Qanday qilib Wi-Fi ulamasdan Polet bo'lgan telefonni internetini ishlatsa bo'ladi? Qaranglar, o'rgataman, lekin hech kimga aytmanglar. Layk, подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin. Shunaqa ajoyib videolar o'tkazib yubormaslik uchun bir dona layk, komment, подписка sizdan, xizmat qilish bizdan. Bosdik. Qaranglar, demak, boshladik. Ko'zinglar oldida YouTube ishlab turibdi. Ну, antenna ham chiqib turibdi. Ha, xo'p, Polet yoqamiz, Wi-Fi o'chib, ko'rib turibsizlar. Endi qo'ng'iroqqa kiramiz. Yulduzcha reshotka 4636 reshotka yulduzcha reshotka yulduzcha. Xo'p, birinchisiga bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana bu птичка ni bitta yoqamiz. Yoqqanimizdan so'ng YouTubega qaytib kiramiz. Agar shu yerda hozir YouTube ishlab bersa, bir dona layk sizdan. Обновить qilamiz. Ketdi, ketdi. Qani, bitta layk uchun. Va, nima deyapti? Nima deyapti? Qaranglar. Qaranglar. Shuni yo'qotib qo'ymaslik uchun eng yaqin do'stga jo'natib qo'yavering, mayli, foydali bo'lib qolishi mumkin. Endi bir dona layk sizdan, o'z fikringizni kommentariyga yozib qo'ying. Ustida pastki chiziqchi X ga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Aynan shu profil Instagramda ham, YouTube'da ham bor. Sizlar bilan Usta X bo'ldi. Rahmat hammaga, shunaqa foydali videolar o'tkaza olmaslik uchun. Shu tuxum pishganmi, pishmaganmi, shuni ham kommentariyga yozib ketinglar. Sovg'asi bor. Ну, topgan odamga, eng ko'p kommentariyasi yiqqan topgan odamga 50 000 tashlab beraman.